Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun albatta Yakkabog' tumani Chinorli mahallasida bizni xonadonimizda mana bugun Ravshan buvomiz bilan birgalikda xizmatda bo'lyapmiz. Bugun endi yaxshi kun, mana Xudo xolasa bir to'ylarning debochasi boshlandi. Opajonlarim doimo vaqtinglar doim sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Kelin-kuyovlar baxtli bo'lsin deymiz. Endi men onajonimga niyat qilgandim, mana shunday chiroyli yozuvlar, dekoratsiyalar bilan bugun tug'ilgan kuni o'tib ketgan bo'lsa ham onajonni bugungi yaxshi kunda bir xursand qilish maqsadida mana shunday tashkil ishlarini tashkillashtirdim. Albatta o'zim tug'ilgan kunlarda yuraman, mana shunday YouTube'da Ravshan Nor kanalida. Endi davramizga tashrif buyurgan mana shu xudojonlar bilan birgalikda mehmonlarni, xolajonlarimiz kelgan, mana Toshkentdan tog'ajonlarim kelgan, ejonlarimiz bor. Ammajonim ham kelgan, mana tashrif buyurib turibdi. Xudojonlar, qo'shnijonlarimiz, yangajonlarimiz doim sog' bo'lsin. Endi bitta chiroyli raqslarga taklif etib qolamiz. Hali davom etamiz. Marhamat. Mana birgalikda xudojonlarimiz bilan onajonimni taklif qilamiz. Qani? Yangajonlarimiz kelinglar, qani? Yalalayım laylum, sana boylum boylum. Yana oğlum yaladır, açılgan yolum yaladır. Yalalayım laylum, sana boylum boylum. Yana oğlum yaladır, açılgan yolum yaladır. Uzun bir kichkinadir, ofati canım o'ladi. Uzun bir kichkinadir, ofati canım o'ladi. Oshlari o'sma qo'yib, bizlarda xonurdir. Ko'zlari surma qo'yib, bizlarda xonurdir. Voy, amone, amone, jon. Amone, amone, xolidali. Yalalayim, laylim, sana bo'ylum, bo'ylum. Yalalayim, yaladir, ochilgan yo'lim yaladir. Yalalayim, laylim, sana bo'ylum, bo'ylum. Yalalayim, yaladir, ochilgan yo'lim yaladir. Qani tashrif buyurgan xudojonlarni qanday qilamiz? Onaxonlarimiz yaxshi bilan bora bo'lsin. Qani olmani oti bilan, yonida yaprog'i bilan. Olmani oti bilan, yonida yaprog'i bilan. Bizni yor xat yozadi, ichgina barmog'i bilan. Mani yorim xat yozadi, ingichka barmog'i bilan. Voy, amone, amone, jon. Amone, amone, xolidali. Yalalayim, laylim, sana bo'ylum, bo'ylum. Yalalayim, yaladir, ochilgan yo'lim yaladir. Yalalayim, laylim, sana bo'ylum, bo'ylum. Yalalayim, yaladir, ochilgan yo'lim yaladir. Qani boshlaymiz. Hey! Agina chiqanda geling, olma chiqanda geling, agina chiqanda geling. O'rim o'rim sochlari birga chiqanda geling, o'rim o'rim sochlari birga chiqanda geling. Yaxshilar bo'lamiz. So'kinadim o'rnidan, Yakkabog'dan naridan, so'kinadim o'rnidan, Yakkabog'dan naridan. Akaginang aylansin, ko'kilingni tonidan, Esrat akang aylansin, bo'ylaringni tonidan. Olma chiqanda geling, agina chiqanda geling, olma chiqanda geling, agina chiqanda geling. O'rim o'rim sochlari birga chiqanda geling, qizlar sochi jamalak birga chiqanda geling. Ona so'chasiga qara davom etamiz. Ana mehmonlarimiz
ichra yolg'izga solsang bo'lmas ishqim tushdi yurakka chiqarib olsa bo'lmas daryoga tomon yoshni ajratib olsa bo'lmas ola ko'z bo'y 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 ola ko'z bo'y bo'y ola ko'z galbarida ola ko'z bo'y bo'y ola ko'z bo'y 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 ola ko'z bo'y bo'y ola ko'z galbarida ola ko'z bo'y bo'y yasha onajonlarimiz baxtimizga sog' bo'lsin qani Çünkü zaman sahnede olsa yüzün gülmüş şan ağlasın aylar fızıl bılbılı bir kanıman söyle bana ey sanam kimisi var yavrusan ala kız boy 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 ala kız boy boy ala kız yalvarda ala kız boy boy ala kız boy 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 ala kız boy boy ala kız yalvarda ala kız boy boy hoş gibiyiz. Yaş gülen var ya mısın? Anacanım baktığına daim sağ selamet olsun. Anacan hayatınız daima meşgul geçmeyin olsun. Baktığınızda daim sağ selamet olun. Sana uzun bir yana, bana uzun bir yana. Yar buldum erkek ziyonu yana sana uzun bir yana bana uzun bir yana ishqingdagi yar buldum erkek ziyonu yana söyle bana ey sana gülü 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 olamsan bollarga ochilgan gul olamsan gülü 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 olamsan aytilmagan bir olamsan guli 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 olamsan bollarga ochilgan gul olamsan guli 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 olamsan aytilmagan bir olamsan hop yasha hali o'zgaymiz yaxshi bilan boramiz gul ko'tarib boraymi yor Qo'shlaydi diraymi yor kayfiyatim juda yaxshi tayyor bo'lib turgan dildan o'zingni qilay o'rtalarga ko'may bir bor kayfiyatim juda yaxshi guli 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 olamsan bog'larga ochilgan gul olamsan guli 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 olamsan aytilmagan guli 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 olamsan bog'larga ochilgan gul olamsan guli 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 olamsan aytilmagan olamsan baxtimga doim sog' bo'laman umringiz sog' bo'lsin yaxshi bo'lib bo'lsin mehmonlarga rahmat yugurib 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 borayman yurib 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 yurayman sochlaringni silab yoningdan judayam yaxshi yurtimiz bog'larida keng darayu tog'larida bellaringdan tushganda judayam yaxshi guli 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 olamsan bog'larga ochilgan gul olamsan guli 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 olamsan aytilmagan bir olamsan guli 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 olamsan bog'larga ochilgan gul olamsan guli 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 olamsan aytilmagan bir olamsan rahmat hammaga sog' bo'linglar o'ynab charchamaysizlar endi davrani tark etmay turamiz onajon
Vaqtimga doim sog' salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Bugungi mana shu tashkiliy ishlar endi qo'shaloq mana shunday yaxshi kunda qo'limdan kelgancha siz uchun tashkillashtirdim. Vaqtimizga doim onajonlarimiz sog' salomat bo'lib, umrlari uzoq bo'lsin. Onajonimni albatta Xudo xohlasa umra ziyoratlariga, hajlarga yuborish nasib niyatim bor. Xudo xohlasa onajonimni hajlarga yuboraman. Vaqtimga doim sog' salomat bo'ling. Albatta hozir Dostonjon ukam bitta chiroyli qo'shiq aytib beradi onajonim uchun. Onajon, bitta sovg'a bor siz uchun, mana shu keliningiz nomidan arzimas sovg'ani qabul qila olasiz. O'tkinchi dunyoning ortidan onajon, vaqtimga doim sog' bo'ling. Bugun ostonadan bir qadam qo'yib pinhona yig'ladi. Sog' salomat bo'ling onajoningiz sog' bo'lsin. Hammamizni vaqtimizga sog' bo'ling. Xudo xohlasa ota-ona to'yini ko'rib pinhona bolalarimni, nabiralaringizni to'ylaringizni mana shu jajjigina nabirangiz Afruzoydan vaqtiga sog' bo'ling. To'ylarini ko'rib yuring onajon. Sog' bo'ling. Yuragi ezilgan yo'limga qarab, do'sti yaqinlaridan holimni so'rab, yo'limga ko'z tikib olibman. Torib ham olib kelamiz, hozir shu yerda kesamiz. Shu onda ha, opalarim, opa keling. Yoqamiz, hozir yoqamiz. Onamning sochida oqlarni ko'rib. Opajonlarim ham baxtimga sog' bo'lsin, ha onajon. Qo'llarida hassa yuragi yarim, dunyoda yagona jonxo'rim mening. Ezilib ketyapman o'ylagan sayin, shu onda kiriklay suvdi onamning sochida oqlarni ko'rib. Onajon, Allohim bundan keyingi hayotingiz ham, umringiz ham mana shu tortli doim mashg'ulot bo'lsin. Vaqtimizga doim sog' salomat bo'lavering. Opajonlarimning baxtini ko'rib, nabiraniz mana bizani ham farzandlarimizni baxti kamolini ko'ravering. Ko'zimning tot kesamizmi? Menga oltizar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga odam bo'lsa qo'shilar bitmay tursa endi. Mayli, sog' bo'ling. Menga oltizar kerakmas, sog' bo'ling. Xo'p. Menga dunyolar kerakmas. Do'stlar birga yozilishsin. Do'stim bilan shu bir maqsadni ko'zlagan biz ana shunday yaxshi kunlarni boshlaymiz, tug'ilgan kunlarda yuramiz-ku. Xudo xohlasa yaxshi niyatda hali oldimizda katta maqsadlar bor. Shu kunlarga erishib yuraylik. Qalbimda tilagim bedor, onajonim rahmat ming bor. Oling. Dunyoda g'amim yo'qdir armonim. Yonimda bo'lsangiz shu toju taxtim, Allohga shukrona aytaman doim. Onajon, borligingiz eng katta baxtim. Yiqilsam yonimda tirgak bo'ldingiz. Boshingni tik ko'tar bolam dedingiz. Keragidan ortiq mehr berdingiz. Onajon,
borligingiz eng katta baxtim. Sizdan qarzlarimni uzganimcha yo'q. Siz bergan mehrni berganimcha yo'q. Hali sizga rahmat aytganimcha yo'q. Onajon, borligingiz eng katta baxtim. Endi duo qilib tursangiz bo'ldi. O'ylamang, ro'zg'orning kamlari to'ldi. Baxtimizga doimo sog' omon bo'lsangiz bo'ldi. Onajon, opajonlarim baxtimga doim sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yaxshi kunlar doimo shu xonadonlarimizda bo'lsa. Endi bugun yaxshi kunda tashrif buyurgan xolajon bilan bitta tabrik so'zi eshitaylik. Bugun xolajonimni sinfdoshlari bilan 45 yilligini ham nishonlab ketdilar. Mana G'uzordan tashrif buyurgan xolajonlarim bor. Onajonimni opalari, mana katta opasi, singillari. Marhamat xolajon. Adashmaysiz. Marhamat. G'uzorga adashib ketib qolaman. Ammajon keling. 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 Hamma keldi. Xuddi shunday. Hamma keldi. Ha, xola. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, qarindoshlar, mahalladoshlar. Mana bugun singlimizning xonadonida kichkinagina to'y debocha tug'ilgan kun nishonlanmoqda. Elmurodjon onasini tug'ilgan kunini nishonlayapti. Elmurodjon qo'shgandan qo'sha qarisin. Singlim doim shu bolalarning baxtiga sog' yursin, nevaralari ko'p bo'lsin. Nasib bo'lsa izidan yana to'ylar qilish niyat qilyapmiz. Hammalaringizga rahmat, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Xola keling. Xosiyat xola. Keling, siz ham G'uzordan tashrif buyurgansiz. Aytdim-ku. Qani Hilola xola? O'tgan yili tug'ilgan kun nishonlaganimda endi kelmagandingizlar, yo'q edingizlar. Endi mana bugun Xudo xolasa tashkillashtirdik. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Marhamat xolajon. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun opamning xonadonida tashrif buyurgan ekansizlar. Kichkina tug'ilgan kunlarini nishonlayaptilar. Bu kishilarga baxt saodat tilayman. Doimo bolalarning huzurini ko'rib yashasin, bolalariga bosh bo'lib yursin. Nasib bo'lsa qizlarini turmushga uzatib, ularga bosh bo'lib yursin. Elmurodjon ham qo'shgani bilan qo'sha qari baxtli bo'lsin. Ularni bolalarni katta qilib, qaribgina duo qilib yursinlar. Baxtli bo'lsin. Hammasi sog' salomat yursin. Rahmat xolajonlarim, sog' salomat bo'linglar. Mana bitta ammajonim bor-da. Dadajonimning singillari. Bittami? Yashang. Yo'q, men uchun baribir bittasi ammajon. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Bitta chiroyli tabrik so'zi, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar hamda mezbonlar. Mana bugun biz mana shu akamning xonadonida qizlarning kichkina to'ychasi hamda yangamni tug'ilgan kunlari. Men yangamga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Elijon ham kelin bilan qo'sha qarisin. Shularni bolalarini boqib, shu bachchalarga yaxshigina sog' salomat bo'lish bo'lsin. Rahmat ammajon. Ilohim siz ham pochcham bilan qo'sha qarib yuring. Opalarim baxtiga sog' bo'ling, nevaralaringizni xursandchilik kunlarda bosh bo'lib yuring. Qani kichkina xolam keling, qani Hilola xola. Kelingizlar qani. Chiroyli tabrik so'zlarini eshitamiz. Kelingizlar, marhamat. Mana bugun Zulfiqarning xonadonida tug'ilgan kun bo'lyapti ekan. Mana shu fursatdan foydalanib opamga uzoq umr tilayman. Bolalarning ro'yxatini ko'rilsin. To'ylar qasam to'ylarga ulashib, shularni ro'yxatini ko'rilish nasib bo'lsin. Nevaralari ko'payib, nevaralariga huzurini ko'rib, Elmurodjon qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Baxtli bo'lsin. Rahmat. Eng yomon kunlari mana shunday bo'lib o'tsin. Rahmat sizlarga kelganlaringiz uchun. Rahmat. Qarsak chalib turmaysizlarmi? Qarsak chalgan insonlarning xonadonida yaxshi kunlar bo'lsin. Qarsak chalgan insonlarni qo'llari pachka doldir sanab tagida inomarka mashina bersin. Qani qarsak?
Endi hozir mana mehmonlarni tashrif buyurgan. Hozir marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun Supepam xonadoniga yaxshi kunlarga yig'ilib o'tiribmiz. Doim mana Supepamni undan ulug' yoshlarni ko'rsinlar. Nevaralariga bosh bo'lsin, bolalariga bosh bo'lib, doimo yaxshi kunlarga yig'ilib yurishlik nasib qilsin hammamizga. Yilini ham bolalarini to'yiga xizmat qilishlik bizga ham nasib qilsin. Doimo. Rahmat, sog' bo'ling. Ilohim yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar hamisha o'zlaringiz bilan hamroh bo'lsin. Endi ammajonlarimiz, xolajonlarimiz, yangajonlar, qo'shnijonlar bilan bitta onajonim bilan bir raqsga tushib yuribsiz endi yana. Onajon doim sog' bo'ling, baxtimga. Baxti davlat boshimdagi toj, kuy alanga yaylardir xiroj. Baxti davlat boshimdagi toj, kuy alanga yaylardir xiroj. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Marhamat. Boshimdagi toj, kuy alanga yaylardir xiroj. Baxti davlat boshimdagi toj, kuy alanga yaylardir xiroj. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Bular xudoyi orzulari totqul samovi. Bular xudoyi orzulari totqul samovi. Yori yuzligime go'zal nuroni, davralarda o'ynasin onam. Yori yuzligime go'zal nuroni, davralarda o'ynasin onam. Nafaslari o't, yuragida tapdi so'mas sho'x. Suzi ushqur, nafaslari o't, yuragida tapdi so'mas sho'x. Boshimga qilayim qulluq, davralarda o'ynasin onam. Boshimga qilaman qulluq, davralarda o'ynasin onam. Qani kayfiyatdan sho'xrog'iga davom etamiz. Marhamat. Qani qarindoshlar, xolajonlarimiz bosh kelmasdan. Qani, Ravshan kanaliga obuna bo'lib qo'yamiz. Alvon gullarim olib, atrofimga nazarlar solib, mahallaga borar edim. Musiqani qo'yib olib, hali hamon yonimda, olgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k jiguli, eslatadi sevgimizni jiguli. Qo'shni guli, qizg'anadi seni mendan guli. Ko'k jiguli, eslatadi sevgimizni jiguli. Qo'shni guli, qizg'anadi seni mendan guli. İkimiz sodda edik, sevgimiz ham
jiguli, qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan guli. Hop hop. Qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan guli, ko'pchi guli, ko'pchi guli, eslatadi sevgimizni jiguli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan guli. Yo'ldamiz. Хорошо было. Ana to'g'ri. Olis manzillarda, sog'inch qoldi dillarda, sevgimizning izlari bor, jonim birga yurgan yo'llarda. Har nafas oningdaman, jon desang joningdaman, ne bo'lsa ham sevgilim, hamisha yoningdaman. Yolg'izim yagonamsan, bitta-yu bir donamsan, nimalardan o'tmadik ay ay ay, o'zimni devonamsan. Har nafas oningdaman, jon desang joningdaman, ne bo'lsa ham sevgilim, hamisha yoningdaman. Yoshligimni o'ylasanjim, orzu bilan olar edim bir janonni, qornim onga to'ymasa ham oshiq ko'nglim, lolaxonni sevar edim, lolaxonni. Xayolparast yoshligimni eslasamjim, ko'zlarimga surtgim kelar burdanonni, qorni nonga to'ymasa ham oshiq ko'nglim, lolaxonni sevar edim, lolaxonni. Yasha bu qo'shiq Tovajonimcha bilan Toshkentda tashrif buyurgan Tovajonimiz. Yasha lolaxon qo'yapmiz. Eslayman men dilginamning armonlari, ortda qolgan yosh davrimning davronlari. Yuragimda o'chmas sevgining dog'lari, lolaxonni sevar edim, lolaxonni. Eslayman men dilginamning armonlari, ortda qolgan yosh davrimning davronlari. Yuragimda o'chmas sevgining dog'lari, yoshligimni qo'msayman, yoshligimni. Shamshir Norov do'stimizga bitta like bosib, kommentariy yozib qo'yasizlar. Yasha! Shoh, shoh.
hofizni sevganini Lolaxonni sevar edi Lolaxonni Kapalak ham silar ekan sevgan gulim ko'rdim tongda shabnamlarim qonganini kim bilibdi meni oshiqni sevganini Lolaxonni sevar edi Lolaxonni Dostonjon uchun gruzinchasiga qarang bu xonadonga kelganda o'ynamasak bo'lmaydi doston ana o'zingiz ko'rsang yasha sog' bo'lingizlar, o'ynab charchamayizlar. Yana bir bor yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Ravshan Norov komandasiga katta rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Alohida. Endi hozir mana boya aytganimdek Toshkentdan tashrif buyurgan tog'ajonlarimizda mana Toshkentdan kelgan mehmonlarimiz bir og'iz so'z Ozod tog'ajonim mana davramizda turibdi. Tog'a keling, bitta tabrik so'z aytib bering. O'shiga. Oldiga boramiz. Keling. Keling davom, marhamat. Bemalol o'tirib gapiravering, turib. Marhamat. O'tirib aytavering. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Mana shu bugun mana shu opajonim Zulfiya opamning tug'ilgan kuni hisobida o'tyapti ekan. Mana shu bitta qizini bugun unashtirib bo'ldi. Avvalambor nasib bo'lsa to'ylarni yaxshigina o'tkazaylik. Mehmonlar kelganlari uchun hammalaringizga rahmat. Mana shu opamning umri uzoq bo'lsin. Mana elga ham katta rahmat. Mana shu sostav bilan kelib xizmat qilyapti. Mana Ravshan buvamizga rahmat. O'g'illariga, mana shu sostavga hammasiga katta rahmat. Har doim ishlaringiz omadini bersin aka. Moshinalaringiz olchi bo'lsin. Elga ham kattakon rahmat. Mana shu narsalar tashkil qilgan uchun. Nasib bo'lsa to'ylariga qo'shilib ketaversin, shu xizmatda kelasiz aka. Rahmat hammalarga. Elga ovozali, ortin darvozali, to'yingizga uyingizga xush kelibsiz. Elga ovozali, oltin darvozali, Meyliyev Suyun boboning xonadoniga. Xudo xohlasa to'ylar bo'lsin. Shunday. Nasib Xudo xolasa, shu mehmonlarga rahmat, hammaga kelganingiz uchun doim sog' bo'lingizlar. Xursandchilik, yaxshi kunlarimizda sherik bo'lib turgan hammaga katta rahmat aytamiz. Sog' salomat bo'lingizlar. Endi qo'ldan kelgancha tashkillashtirdim. Kamchiliklar bo'lsa ming bor uzr so'rab qolamiz. Aytib o'tganimdek mana YouTube'da faoliyat olib boramiz. Ravshan bobomizni komandasiga rahmat, Ravshan boboga rahmat, sog' bo'lsin do'stim. Mana Shamshir 9 yil maktabga birga o'qiganmiz. 9 yil emas, 6 yil. Ya, nima yomon gapirasiz? 9 yilga. 3 yil ketganman. Ha, sportga bo'yicha chiqib ketganman boshqa maktabga. Do'stim sog' birga bo'lganmiz. Xuddi shunday. Rahmat, sog' bo'lgin, umringiz uzoq bo'lsin. Kelin bilan qo'l shaqar ekansan ham. Xudo xohlasa. Shohruh Palvon ham katta yigit bo'lsin. Davomidan davom etaversin. Shunday bo'lsin. Shunday.
Xullas, yakunlaymiz. Nima ham deymiz? Keyingi navbat sizni xonadoningizda shunaqangi tabriklar bo'lsin. To'ylar bo'lsin. Onajon yuzlariga kiring, yana bir bor tabriklaymiz. Xudo xolasa to'ylarga xizmatga o'zimiz bosh qo'shib turamiz. Go. Kuzatib borishga to'xtamaysizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, har doim bitta reklama degan joyga reklamani qo'shamiz. Onajon, otajon hozirlar dekoratsiyalar, sahna bezaklari kerak bo'lsa, xizmatda o'zimiz bo'lamiz. Haddishada o'tirib, laykni, kommentariy yozib tursalaringiz, biz xursand bo'lamiz. Albatta, bizlarni Ravshanning orqasidan uzoqlashmaysiz. Onajon, duo qilishda to'xtamang. Xursandmisiz? Bugun gapirmadingiz-a? Ayting qani? O'ynadim. Xabarlamadingchi mana mehmonlarga? Ayting. Ayting. Hastabda yetalab olib yuribsiz. Birinchi o'ringa sizga mingdan katta rahmat. Ijodkor ishlaring omad. Sog' bo'ling onajon. Uzoqlashmaysiz, rahmat, sog' bo'linglar. Ko'rishguncha yaxshi kunlarda Doston ketarada qo'shiq deb tursa yaxshi bo'lardi. Hozir